Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alo, telefoningizdan bitta telefon qilsam bo'ladimi? Telefoningizdan. Turib gapiring. Ya, qo'limda girja borda, buni shu sal nimaqa bitta telefon qilsam bo'ladimi telefoningizdan? Yo'q, bo'lmaydi. Boshqalardan qiling. Ya, boshqa hech kim yo'qida, срочно telefon qilishim kerakda. Hozir bo'lmasa men telefonim yo'qda menim. Ertaga terib turaman. Ya, men telefonni olsam, qo'limga keladida nim bir esimga. iPhone'mi? Ha, iPhone. Qilib oling. 90lik 856. Turib gapirsangiz esingizga keladi. Ya, men o'tirsam esimga keladi, to'g'risi mana. Chunki ertaga mana mayga ichamanda. Ha. Mayga ichasizmisiz? Mayk? Ha. Nima u? Chalobchi. Chalob nima? Sut ichasizmi? Sut. Men sutlarni yaxshi ko'raman. Sutingiz bormi? Yo'q, de. Sizniki bormi? Ya, menda sut yo'q. Ha. 830 35 29. Buyoqqa keling. Qayerga ketyapsiz? E, uzr. Bunday. Men ya Telefon ana qiling. Esingizda yo'q. Nigora otingiz? Nasiba. Meni birinchi Yo. Bunday bitta jambashqa bunday qaralasizmi? Bu tomonga ham, bu tomonga ham. Nigora degan sevgilimga o'xshayqansiz. Nigorani o'g'limisiz? Yo'q, uning muhabbatiman, ikkovimiz ahdlashib, paymonlashib, keyin anavi. O'tir, o'tir, o'tiring, o'tiring. O'tirsangiz esingizga Ha, keladi. men o'tirib gaplashaman, yaxshi gaplashaman o'tirsam. Agar siz otingiz kim dedingiz? Uzr, mana siz sevgiga ishonasizmi? Voy, qanaqa savol? Ishonmayman, конечно. Nimaga ishonmaysiz? Ishongim kelmaydi. Chori ishonadi, G'opir, Miji, So'g'i ishonadi. Kim u Chori? Chorini tanimaysizmi? Yo'q. Esizisi bor, ko'k esizi. Katta anavi qovun. Telefon qilyaptidingiz, bering unda telefonimni, qilsangiz qiling. Hozir nomer necha edi? Bu iPhone nechisi endi? Yomon zo'rroq iPhone. Bering, ochib beraman. Yo'q. Bloklandi. Yo, blok kerak emas, bunday. Bitta rasm tushsam bo'ladimi telefoningizga? Men ham. Yo'q, bo'lmaydi. Voy. Esdalik. Kim ekansiz? Madlum, esda. Yo'q, Nima menga kerak? Menga Telegramdan taylab berasizda, ana men qishloqqa ko'rsataman-da, siz men ina mana qarang, mana qiz meni yaxshi ko'rgan Nasibagamga o'xshayqan, mana. Bering. Qanaqa enangiz? Beringchi buni. Ozroq pul berib turalasizmi? Voy. Pul Pul kerakda. bersam ketasizmi? Ketaman. Agar sut bersangiz ham ketaman. Yo, sut qishloqdan topasiz. Mayli, bo'lsa pul berib turing. Nechi pul? Ozroqgina yetmayapti. Bir 5 million berib turing. Keta nima? Qanaqa 5 million? Yo, hazillashdim, hazil. Yo'q, bo'ldi. Hazil. Endi berilmaydi. Mayli, 100 ming bo'lsa ham yetadi. Alo, sumkangizni Nima, jinniroqmisiz? Ushlayman buni-da, endi yo'qoling. 200 ming qilib berib turing shuni. Yo'q, Yo, duo qilaman. Men chin dildan Yo'q. hozir menga juda zarurda pul. Mening ko'zingizda juda mehrli ko'zli inson ekansiz. Yo, men ko'zingizga qarab qilaman. 200 ming qilib berib turib, bitta katta duo qilaman. To'g'risi, men betingizga farishtalar ina qilgan ekan. Farishtalar inasi bor ekan betingizda. Kartadan tashlab beraman. Yo, Kartangiz naqd bering, men ko'rdimku, sumkangizda bor, man hayli. Sumkamda, qoching. Mana bitta turing-da. Man. Orqada emas, mana bitta turing. Man. Otingiz kim endi, bitta duo qilay. Yulduz. Yulduz bir berdi menga, yulduzga hamma bersin, yulduzni ko'paytirsin. Bundan ham katta bo'lsin. Yulduz hech Voy, kichkina, siz ham katta bo'lib ha, hech qachon kichanarsin. Keyin ana o'tirib qilaymi? O'tirib O'tirsam duo yaxshimi? qiling. Ha, bo'ldi. Moshinangiz bundan ham zo'r mashinalar minsin, Taxo minsin, Gelik minsin, Mersingiz bormi yo'q? Mers minsin, bormi Mersiz? Ha, bor. Mers minmasin, BMW minsin, keyin BMW. BMWda shunaqa. Ha. Bobo mahkam bo'lsin, qo'shqani ham qo'sha qorisin. Omin, Allohu akbar.